Mani sherigim Sanjar akani geliklarini haqida bir ikkita savollar bor, qiziqarli. Qani Amerikada ham gelik yoqtirishadimi yoki bu yerda oddiy mashinaga qarashadimi? O'zi qanaqa hurmat qilishadi? Hurmati bormi mashinani? Albatta, nafaqat Amerikada, butun dunyoda yoqtirishadi. Gelikka o'zini talabgorlari bor, o'zini odamlari bor. Amerikada ham xuddi shunaqa. Amerikada gelik olish osonmi? Shundoq borib hozir pul to'lasam olib keta olamanmi? Именно o'na gelik, Porsche 911, o'shanga o'xshagan high quality mashinalarni Amerikada borib bitta pul to'lab, sразу olib chiqib ketish qiyinroq. Ozgina ularning mashinasidan foydalanishingiz kerak. Undan oldin salmondoroq kichkinaroq mashinalarni olib, keyin gelikka o'tsangiz bo'ladi. Demak, sразу borsam menga gelik bermaydi hozir. Hozir yo'q, sразу berishi qiyin. O'zbekistondagi GMdan ham ko'ra qiyinroq ekanda buni olish, ha? Shunaqa, high quality'larniki shunaqa. Amerikada xuddi sizdagi G63 manufacturer gelikni olish hozirgi kunda narxi necha pul atrofida turadi? 250 mingdan 300 mingdan orasida. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga bitta like, ko'rdinglar, Amerikada ham gelik olish oson emas.